Xabaringiz bor, yurtimizda joriy yilning 1-iyul sanasidan 31-iyul kuniga qadar fuqarolarning kiber jinoyatlar qurboniga aylanishining oldini olish, ularda kiber madaniyatni yuksaltirishga yo'naltirilgan kompleks targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Kuni kecha ushbu tadbirlarning samaradorligini oshirish maqsadida 12 ta yo'nalishda e'lon qilingan tanlov g'oliblarini tantanali taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Internet tarmog'i, axborot texnologiyalarining imkoniyati bugun inson aqlini shoshiradigan darajada og'irimizni yengil, uzog'imizni yaqin qilayotgan dastyorga aylanib ulgurdi. Bu yaxshi albatta, lekin fuqarolarda ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishda yetarlicha bilim va ko'nikma shakllanmagani boismi, juda ko'plab yurtdoshlarimiz internet firibgarlarining yolg'on aldovlariga uchrab, bilib-bilmasdan shaxsiy ma'lumotlarini taqdim qilishi natijasida ham moddiy, ham ma'naviy zarar ko'rishmoqda. Bu esa kiberjinoyatlarga qarshi kurashib, aholi va yoshlarda kibergigiyenani shakllantirishni taqozo etdi. Shundan kelib chiqqan holda Ichki ishlar vazirligi tizimida yo'l xaritasi ishlab chiqilib, ijrosiga kirishildi. Aytish kerakki, bu jinoyatlarning oldini olish yoki jabrlanuvchilardan biri bo'lmaslik uchun kishidan yuksak intellektual qobiliyat yoki axborot texnologiyalari bo'yicha mukammal bilimga ega bo'lish talab etilmaydi. Ichki ishlar organlari, daxldor idora va tashkilotlar mas'ullari ishtirokchilarga muammo yechimi oddiy, sodda, xalqchil tarzda yetkazildi. Hamda Surxondaryo viloyat hokimligi, huquqni muhofaza qiluvchi organlar vakillari, ommaviy axborot vositalari xodimlari, ijtimoiy tarmoq faollari hamkorligida 12 ta yo'nalish bo'yicha turli tanlovlar o'tkazildi. Unda g'olib bo'lganlar tantanali ravishda rag'batlantirildi. Bundan tashqari, xabaringiz bor, viloyatimizda 1-iyuldan 31-iyulga qadar kiber madaniyat yuksaltirish oyligi targ'ibot tadbirlari amalga oshirildi. Oylikni samarali tashkil etish maqsadida 12 yo'nalishdagi tanlovlar e'lon qilingan edi. Mazkur oylik doirasida e'lon qilingan 12 ta tanlov bo'yicha targ'ibot tashkilot tadbirlariga befarq bo'lmagan 1000 dan ortiq vohamiz aholisi ushbu tadbirlarda ishtirok etdi. Faol ishtirok etgan ijtimoiy tarmoq faollari, bloger va jurnalistlar diplom va qimmatbaho esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Nogironligi bo'lgan fuqarolar o'rtasida internet tarmog'idan xavfsiz foydalanaman shiori ostida o'tkazilgan tanlov g'olibi Azamat Allamurodovning aytishicha, bu tanlov unga o'z iqtidorini namoyon etish imkonini berganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Kiberoylik doirasida internet tarmog'idan xavfsiz foydalanaman shiori ostidagi tanlovda qatnashdim. Bu tanlovda qatnashishim turtki bo'lgan narsa, hozirgi kunda internet tarmog'i keng. Odamlar turli xil saytlarga kirib, firibgarlik tuzog'iga tushib qolyapti. Ushbu masala meni qiynab kelayotdi va o'shani tavsiyaviy ko'rinishda, ya'ni internet tarmog'ida kirganda nima qilish kerak, qanday foydalanish kerak, YouTube'dagi tavsiyaviy videoni oldik, joylashtirdik, mana 1-o'rinda oldik. Aholini kiberxavfsizlikni ta'minlashda o'z hissamni qo'shganimdan xursandman. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, mazkur oylik davomida birgina targ'ibot yo'nalishida tayyorlangan kontentlar internet va ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilishi natijasida 4.6 millionga yaqin aholining kiberjinoyatchilik xavfidan xabardor bo'lishiga erishildi.